İşlab çıkarış degende bazı korxonalarda, çeyhçi zavodlarda işlab çıkarı degen narsa tushuniladi. Lekin bazı dokon bo'lsa, menda ishlab chiqarish yo'q deydigan tushuncha bor. Dokon bo'lsa, kiyim-kechak, obuv sotadiganlarda ishlab chiqarish bormi yo'qmi? Prosta Xitoydan, Turkiyadan olib kelib, do'konga qo'yib sotyapsiz. Sizda ishlab chiqarish bormi yo'qmi? Yo'q. Ishlab chiqarish bor. Ishlab chiqarish deganda faqat mahsulotni sexda, zavodda ishlab chiqarish tushunilmaydi. Mahsulot sotishga tayyorlash jarayoni ishlab chiqarishga kiradi. Magazinni ochishingiz, remont qilishingiz, vitrinalarni joylashtirishingiz, hamma narsani qatga qo'yishlaringizni bu ishlab chiqarish etapi deyiladi. Hali siz sotishga kelganingiz yo'q, tovarni oldi nima vitrinaga. Oddiy oziq-ovqat bo'lsa ham u yerda ham ishlab chiqarish bor. Magazinga qatga qaysi kalbasani qayerga qo'yaman, uni qayerga shakar qayerga qo'yaman, joylashuvi, o'sha qanaqa rangda bo'ladi, qaysi narsa nimada turadi degani, bu hammasi ishlab chiqarish jarayoni hisoblanadi. Ya'ni podgotovka k prodaja deydigan narsa nimaga kiradi? Ishlab chiqarish jarayoniga kiradi. Shuning uchun ishlab chiqarish bo'yicha alohida menejer bo'ladi. Savdoga tayyorlash jarayoni bilan alohida menejerlar shug'ullanadi. Bizda ham misol uchun targ'ov sentrda biron bir targ'ov tochka ochadigan bo'lsak, targ'ov tochkani o'sha to shu savdoga tayyor bo'lish jarayoniga bitta odam javob beradi. Joy topadi, arendasini gaplashadi, o'sha vitrinani zakaz qiladi, reklamasi zakaz qiladi. Hamma narsani tayyorlash bilan shug'ullanish bu nima? Ishlab chiqarish bilan shug'ullanyapti deyiladi. Tushunasizmi? Keyin u tovarlarni qo'yib, keyin sotuvchilarni qo'yganingizdan keyin savdo keyin ketadi. Tovar yoki xizmatlarni o'sha restoran bo'lsa ham ishlab chiqarish bor. Restoranda o'sha restoranni remontidan topib, joyini topishidan tortib, uni remonti, stol-stuli, idish-tovog'i, qaysi nimani qo'yishlarini hammasi nima? Ishlab chiqarish jarayoni. I daje ovqatlanib pishirish o'tdi. Ishlab chiqarishga kiradi o'sha ham. Povarlar kelib ovqatlanib pishirish ham ishlab chiqarish pozitsiyasi deyiladi. Ya'ni hamma biznesda mana shu etap bor demoqchiman. Chunki ba'zilar aytadiki, menda ishlab chiqarish yo'q deb tushunishi mumkin. Ishlab chiqarish hamma biznesda bor. Oddiy do'kon bo'lsangiz ham bor, zavod fabrikangiz bo'lsangiz ham ishlab chiqarish etapi biznesda bor. O'shaning uchun mana shu bugun har bir anuni ko'rib chiqamiz. Endi moliyaviy boshqaruv asosan shu hisobotlar va nazorat orqali bo'lsa, menejment hammasini boshqarish ya'ni asosan ishlab chiqarish jarayoni biznes protsesslarni boshqaruv orqali bo'ladi. Xodimlarni boshqaruvni o'rgandik, resurslarni to'g'ri boshqarishni bugun ko'rib chiqamiz. Buni yozib oldinglarmi, chizib oldinglarmi? Ha? Yo, rasmga oldinglarmi, nima qildinglar? Rasmga oldik, chiza olmaymiz. Chiza olmaymiz. Orada kerak gaplarni yozib oldim. Buni chizib olinglar. Bu odamning skeletiga o'xshab, odam skeletini yoniga keyin yuragini, jigarini, oshqozonini, miyasini joylashtiradi-da. Skelet ustiga quriladi hamma a'zolar. Biznesda ham bu skelet ustiga quriladi, qolgan hamma protseslar, ya'ni savdo bo'limi, marketing bo'limi, logistika bo'limi hammasi mana shu ustiga quriladi. Shuning uchun bu narsani chizib olib, yaxshi tushunishga harakat qilish kerak. I yangi biznes ochmoqchi bo'lsangiz ham mana shu skelet ko'z o'ngingizda kelishi kerak. Nima resursim bor? Qancha pulim bor? Nima pul bilan qanaqa informatsiyalarga egaman shu mahsulot yoki xizmat to'g'risida degan savol. Va uni kim bilan qilaman? Personal uni o'ylashingiz kerak. Ishlab chiqarishimga, ya'ni tashkiliy ishlarga nima kerak? Qatta qilaman? Kim qiladi? Va qanaqa mahsulot chiqadi bundan natijasida? Mijozlarim kim? Kim meni mijozim? Mijozingizni bilmasangiz u foydasi yo'q. Oldindan bilinglar hozir. Ya'ni tovar ishlab chiqarib, endi kimga sotaman deganmiz?
Tavar oldun sizi ihtiyacınızı anıklayıp keyin tavar işlep çıkarış. İtibik ötüşü çüntüredi bu mücazı. Oldundan biliş.